Maşina alayken deyim, satayken deyim, iş anşili tanış buluş gerek. Daxolası sizlerge tanıştırgeni keldi. Ozumuzu yakın akülkeli hafta salonu boladı. Sat salayla, mas salayla bola, çıralıklı işleyin bitirip verişedi. Şer Muhammed bine çıralıklı malumatla beri otanız. Assalamu alaikum. Çerçeme yapsın, süyüm siz? Çerçeme yapsın. Hop, hazır günde bizde kana maşinalar bu? Hop, cem, inamarki. Uzumuzu milli maşina, centra, kubult, sparklarımız bu. Kia, Hyundai, hop, elektromobillerimizden BYD. Ekinoks, Malibu'larımız, her türlü turdagi mashinalarımız mavjud. Hozirgi kunda bugun mana 30-iyul. Bir boshdan tanishtirib o'taveramiz. Mercedes boshidan, Mercedes'dan tanishtirsak. Mercedes'imiz GLS 350. Oq rangda, kraskalari toza, polniy body kit qilingan. AMG diskka balon diskka qo'yilgan, to'rt yumshoq balon, polniy original restyling qilingan, original paralaga. 2019-yil. O bas otken masafası 60.000. 60.000 bas otken var. Bükleri hem var. İçki salonu hem de açık görsen tepesi. O da güzel. Hop, narxları qana bo'ladi endi? Hop, narxi 53.500. 53.500. Aloqa aytsa, kelishtirib beramiz. Misol, yana boshqa mashinalar bo'lsa, berib tur o'rin-o'ringa. Trading xizmatlarimiz ham bor. Bor, kelishsa bo'ladi. Doxolasa mashina yurish turishi zo'r aka, doxolasa. Zo'r aka. Polni original restyling qilingan, body kitlar taqilgan, AMG diskalar qo'yilgan. Juda ham zo'r. 3000 kelishamiz, yuklari bor, GLS 350 modeli. Dokumentlari xudo xolisa, notariusda pulini berishaveradi. Berishaveradi. Dokumentidan muammo yo'q. Umuman muammo yo'q. Umuman muammo. Navbatdagi mashinamiz Tahoyimiz bor. 2023-yil. 7000 km masofa bosib o'tgan. Zavodskiy rangi qora, ustidan polni matoviy plyonka tortilgan. Plus minus 5000-7000 dollar atrofida rasxod qilingan mashinamizga. Hop, 7000 km yurgan. En fulla, ya'ni o'zi O'zbekistonda bitta pozitsiyada chiqadi bu taxula. Respozitsiya. O'shinisida zavodskiy rangi qora, kraskalari toza, prosta qiziqishga plyonka tortilgan. Plyonka. Plyonka ham matoviy. Matoviy juda ham. 7000 yurgan. Xo'p, narxlari qanaqa? Narxi buni 85.000 aka. Juda ham zo'r. O'zi salon narxi 83.000, 82.000 dollar atrofida chiqadi. Prosta qilingan rasxodini hisobiga sal balandroq. O'zi buni 2024-yili salonda yo'q. Faqat 2023 bo'ladi. Bu ham 2023, hisob ma'lumoti 24 bo'lishi kerak. Hozir olishadigan bo'lsa ham, tayyorlagani ham vaqt ketib qoladi. Kimdirlar kutib o'tirmaydi mana tayyor olishadi. Qiziqqanlar uchun, matoviy rangni xohlaganlar uchun, neobichni deyarli yo'q bo'lsa kerak, matoviy rangni taqib. Farg'onada bitta bo'lib yurishi. Farg'onada bitta ana. Ya'ni Toshkent O'zbekistonning 12 ta viloyatdan chiqsa, qilib beraverasiz. Ha, xolos, qilib beraverasiz. Bitta mo Farg'ona uchun emas, 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatavorasiz. So'radi, ko'rsatdim, ma'lumotlar berib o'tamiz. Ma'qul kelsa, kelishadi, ko'rishadi, ahvol mina qilasiz, raz bir kunda xudo xolos. Ish bitirib ketamiz. Navbatni boshlaymiz. Hyundai Santa Fe, koreyский gibrid, eksport variant. Hop, rasxod topliva, benzin rasxodi 4 litr, 5 litr. Bu gibrid motor. Rasxodon, orzon ketadi. Oz rasxod qiladi. Hop, koreyский gibrid bo'lsa, buni zaryadga qo'yish shart emas. O'zini o'zi yurganda zaryad qilib ketadi. Ha, tok ishlab chiqaradi. Faqat benzin quyiladi, bo'ldi, rasxodi 4 litr. Koreyский gibrid bo'lsa, hop, Koreyani o'zidan kelayotganda ikkita detalni krashinni kiygan buni. Qolgan joylari toza, 2023-yil, bosib o'tgan masofasi 13.000. Qolgan joylari toza. Hamma funksiyalari deyarli bor. Bitta panoramasi yo'q, head-up display, kojinli salon, abduf, abagrev. Qo'ygan hamma funksiyalari yo'q bor. Knop, nima? Ichaklari ham knopka. Zo'r ekan mana. Ayollarga bersalar ham rosa bo'lib ekan. Ayollar ham erkaklarga rosa ixchamgina mashina ekan. Zo'r. Xo'p, narxini necha pul qilib beramiz? Buni 33.5 ming. 33.5 ming. Zo'r. Xo'p, navbatdagi mashinamiz Kia Sorento. 2023, kraskalari toza. 7 mestali oilaviy mashina, 3 qator 7 mestalidan. Hop, yurgani 25.000, 2023-yil, kraskalari toza, narxiga keladigan bo'lsa 35.5 ming. Ha, demak, hozir batta ko'rib turgan mashinalarimiz hech qancha yurmagan ekan, o'zi ko'pi. Deyarli kamroq yurganlar. Kam yurgan. Qizqallarga zo'r ekan. Bozordan olib yurganlari ham bor, lekin ko'proq yurganlari ham chiqadi. Keyingi mashinamiz? Hop, bu ham Kia Sorento, xuddi shu pozitsiyada, faqat oq rangda. Oq. Polni kuzov broni plyonka bo'lgan, to'rt yumshoq balon, yaxshi qimmat diskka taqilgan. Kuzovi ham polni круговой broni plyonka. 7 mestali, buni yurgani 35.000, kraskasi toza, narxi ham 35.000 aka. 35.000 chiroyli qilib beradi. Hop, Equinox. Equinox'imiz 4 teshik shumka, propan gazlari bor. Hop,
Qalampir. Bunisi yangi yurmagan, bunisi nima? Aha. Ikkita. Propan gazli. Bunisi yangi yurgan 17 ming yurgan. Ha, 17 ming. 17 ming yurgan 2023. Aha. Zavodski holatda tonirovka razishenalari bor. Xo'p, narxi 31,5 ming. Kelishamiz. Bu ham nimami? Gibrid motormi yo? Bu ham gibrid motor. 2023 472 millionlik eng full paysasi. Nima? Bu ham rasxod toza? Ha. Abishnilarga qaraganda 2-3 litr rasxodida farq qiladi gibrid masda. Prostoyga qaraganda. Prostoyga qaraganda. Funksiyalari ham 472 millionlikda ko'proq bo'ladi. Ha, funksiyasi ko'proq bunda. Ha. Palas udirjaniya, hedar display shuna narsalar bo'ladi. Bu eng full paysasi 472 millionlik. Aha. Xo'p, bunimiz propan gazli, 4-5 shunka bo'lgan. Tumanka qo'yilgan, orqa garimdorlari qo'yilgan. Chiroyli qilaman. Tonirovka razishenalari bor. Aha. Propan zapaskaga tushgan? Ha, zapaskaga o'rnida tushgan tabletka propan. Aha. Xo'p, qancha yurib beradi? O'zimiz minib ko'rganimiz yo'q aka, biz endi sotuvda emas. Lekin yurish turishi yaxshi. Yurish yaxshi. O'zimiz polni teshirtirib olamiz. Ya'ni bir qator o'zliklar uchun teshirtirib olishadi. Xo'p, buni ikkita detalda kraskasi bor, ichiga o'tmagan, kapot qanotda. Aha. Ustuni o'zi sepilgan. Ustuni o'zi sepilgan. Ha. Ichiga o'tmagan, suyaklari butun mashinani. Xo'p, yurgani 59 ming. Aha. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa 5000 kelishtirib beramiz. Aha, kelishtirib qilib beriladi. Eng asosiysi propan bor, tayyor, olimlarda bo'ldi. Ham yo'q, qo'yilgan tumanki qalampir, paruk, propan gaz, 4-5 shumka, tanirovka, razishenalari bor. 24,5 ming yoki 24,5 mingdan. Hop, BYD-chi? Hop, BYD chempion, yangi yurmagan va yurgani bor aka. Yurmagani eng full paysasi 605 km yuradigan 2024-yil. Shot spravka, raz prямой nomlari yafalmeniya bo'ladigandan, notarius to'lovlari ham bo'lmaydi shot spravkani. Xo'p, yangi yurmagan 605 kilometrlik full paysasi, narxi 29,5 ming. Zo'r ekan. Xo'p, eng ko'p sotilgan mashina ham shu bo'ladi, chempion. Buni o'zi hozirgi kunga kelib, nimalari oshib qolgan, salon narxlari ko'tarilgan. Ko'tarildi. Ha, o'zi 1-2 hafta oldin ham shu mashinalarda, 1 oy oldin ham shu mashinalarda 27 ming, 27,5 mingdan sotilgan. Hozirgi kunga kelib, sal narx ko'tarilib qoldi. Ko'tarilib qoldi. Xo'p, bu yurgan chempionimiz bu 520 km yuradiganidan. Aha. Kraskalari toza 2023-yil, yurgan bosib o'tgan masofasi 35 ming. Kraskasi toza, 520 km pozitsiya. Bitta o'zi ikkita pozitsiyada bo'ladi. Bitta 605, bitta 520lik. Bu 520liksi. Buni narxi 24,5 ming. BYD SEAL, yangi yurmagan mashinamiz-a. 550 km yuradigan pozitsiyasida bitta motorli. Ichlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Ichlarini ham ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Mana sizlarga sportivniroq mashina. Aha, funksiyalari ko'p-a buni ham. Ekonom, 5-6 sport rejimlari bor. Aha, mana ko'rsalaymiz bo'ladi. Ko'zalari ham perforatsiya ko'zining salon. Massajlari ham bo'lsa kerak. Yo'q, massaj bo'lmaydi. Bunda bo'lmaydi. Narxi nechta qo'yiladi? Buni 28,5 ming. 28. Yangi yurmagan hisob ma'lumot 2024. Sirozi nomlariga afalmeniya bo'ladi. Notarius to'lovi bo'lmaydi hisob ma'lumot. Yaxshi ekan. Xo'p, Malibu'ga keladigan bo'lsa, Malibu Premier. Aha. Qora rangda, kraskasi toza, 2022-yil oxirgi chiqqanlardan. 19 ming km masofa bosib o'tgan. Xo'p. Tonirovka, razishenalari bor. To'rt yumshoq balon taqilgan. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsa, 29 ming. 29 ming. Ha. Ozmos kelishtirib beramiz. Xo'p, Malibu'da Toshkentda reklamalarga ko'p borganimizni ham ko'rdim. Toshkentda ham Malibu'da ko'p suyishar ekan. Juda ko'p ko'rdim Malibu minib yurganlarni. Farg'onada ham buni bir ikkita zo'r funksiyalari bor ekan. Masalan, uzoq yo'llarda charchatmas ekan, bossiz yotar ekan, tezlikda havo kesish, o'sha tomonlari yaxshi ekan. Deganim, klient ko'p ekan buni. Ishqvozi ko'p ekan Malibu'da. Shu tomonlari yaxshi ekan. Xo'p, endi sizlarga inomarkalar tanishtirib o'tdik. U nari tomondan ham tanishtirib bersak bo'ladimi? Ha, hozir keldi bu mashina. U ham keldi shekilli, hozir. Endi kirib keldi. Nari tomondan. Narxlarini, telefon nomerlari, aloqa chipsa to'liqroq ma'lumot beramiz. Cherry Tiggo 8 Pro Max. Aha. Xo'p. Hozir endi tayyorlab, endi keldi bu. Mana, qiziqqanlarga bu ham bor ekan. Aha. Xo'p, endi kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yana ham to'liq videolarni kuzatib boramiz. Kunlik yangiliklar ko'raman deganlarga o'zimizni ukalarimizni pastda kanallarni qoldiramiz. Chirib obuna bo'lib kuzatib boringlar. Yangiliklar doimiy chiqib boradi. Toshkentda ham joyimiz bor. Toshkentda ham bor. Toshkentda Sergeli mashina bozorining ichida ham joyimiz bor.
Karsmir etdi faqat o'zimizni Malibu'dan boshlab Inamarkagacha Farg'onada joyimizda o'zimiz Xalq Bob Spark, Gentra Cobalt'larimiz ham bor. Gen mashinalar ham bor. Gen mashina. Toshkentda joyimizda faqat Malibu'dan boshlab Inamarka, Equinox, Malibu, Tahoe, Lisan har xil elektromobillarimiz mavjud. Xo'p, hozir Instagram va YouTube'da kanallarning nomi nima? Karsmir.uzb Toshkentda joyimizniki, Instagram va YouTube tarmoqlarida Kars Premium Motors Farg'onaniki. Instagram'da, YouTube'da ham bor. Bor, ha? Xudo xolasi kunda yangiliklar chiqadi. Xudo xolasi chiqardi. Ma'lumotlar chiqib boradi. Xo'p, bitta manzilni yaxshilab tushuntirib bering, bo'lmasam keladi. Farg'ona shahar. Xo'p. Aloqa bankda oldida. Xo'p, pastda nomerlar yozib qo'ysa, telefon qilsa, lokatsiya tashlab beraveramiz. Bundan tashqari yana to'liqroq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Rasm, video, qanaqa ma'lumotlar boshqa viloyatdan, boshqa shaharlardan nimalar klientlarimiz bo'lsa, so'rashsa, ma'lumot, rasm, video, daskanalni qilib tushuntirib beramiz. Tushuntirib beriladi. Narxida ozmas kelishamiz aka. Xo'p, do'stlar qo'ldan kelgancha sizlarga ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Kommentariyada qoldirasizlar. Keyingi videolarda xudo xolasa kuzatib borsalang, sizlarga yana yangiliklarda chiqarib boramiz. Tashqarida videolarimiz keyingi videolarda qo'yib berasiz.